Bugun mamlakatimizda xotin-qizlar uchun har sohada, har jabhada keng imkoniyat va sharoitlar yaratilgan. Xotin-qizlar manfaatlarini himoya qilish va gender tenglik masalalari davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan bugungi kunda mamlakatimizda aynan huquq-tartibot organlarida ham xotin-qizlar soni ortib bormoqda. Biz ushbu ko'rsatuvimizda Majburiy ijro byurosi viloyat boshqarmasi hamda uning tuman shahar bo'limlarida faoliyat yuritayotgan xotin-qizlar haqida so'z yuritamiz. Bugungi kunda Majburiy ijro byurosi viloyat boshqarmasi va uning tuman shahar bo'limlarida 46 nafar xotin-qizlar faoliyat yuritib, ular sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish, aliment, elektr energiyasi, gaz, ichimlik suvi, boshqaruv servis kompaniyalari, issiqlik manbaidan foydalanishda kelib chiqqan qarzdorliklarni undirish va bartaraf etish, oilaviy nizolar va ajrimlarning oldini olish, voyaga yetmaganlarning huquq va majburiyatlarini himoya qilish. Bu borada o'z majburiyatlarini bajarmay kelayotgan fuqarolarga nisbatan tegishli choralar ko'rish, ishsiz aliment to'lovchilarning ishga joylashtirilishi va oilalarning yarashtirilishi, umuman olganda jamiyatda qonun ustuvorligini ta'minlash va fuqarolarning huquqiy manfaatlari himoyasi yo'lida qator ishlarni amalga oshirib kelmoqdalar. 2020-yilda sohani raqamlashtirish ishlari jadallik bilan amaliyotga tatbiq etila boshlandi. Mavjud qarzdorliklarni undirishda avvalo fuqarolar uchun qulaylik yaratish, ovoragarchiliklarga barham berish maqsadida Majburiy ijro byurosining viloyat boshqarmasida Qashqadaryo tumanlar aro ishlash bo'limi tashkil etildi. Assalomu alaykum, Majburiy ijro byurosi eshitadi. Zarur jihozlar, qurilmalar bilan ta'minlangan ushbu xonada fuqarolardagi mavjud qarzdorlik holati onlayn nazorat qilib boriladi va masofaviy undiruv ishlari amalga oshiriladi. Boshqarmaning mazkur bo'limida faoliyat olib borayotgan davlat ijrochilarining 4 nafarini xotin-qizlar tashkil etadi. Byuroning Qashqadaryo viloyat boshqarmasi tizimida 7 yildan oshiq faoliyat yuritib kelmoqdaman. Davlat ijrochisi lavozimida ishlab kelmoqdaman. Bu bo'limning asosiy vazifasi davlat foydasiga undiruv bilan shug'ullanish, ya'ni soliqdan, yo'l harakati xavfsizligidan, shuningdek sudlardan davlat bojlari va pochta xarajatlari undirish bilan shug'ullanadi. Asosan fuqarolar bilan telefondan bog'lanib, undiruv bo'yicha tushuncha beramiz. Boshqa bo'limlardan farqli o'laroq bizning bo'limimizda maxsus baza orqali yagona tizim yaratilgan. Barcha organlar bilan birgalikda yagona baza yaratilib, o'sha baza orqali masofaviy tarzda faoliyat olib boradi va onlayn undiruv bilan shug'ullanadi. 2025-yilning 2 oy mobaynida amalda 20 mingtadan oshiq ijro hujjatlari ijrosi ta'minlanib, 8,5 milliard so'm mablag' davlat foydasiga undirildi. Biz o'zimiz tanlab olmaymiz. Har bir ijrochiga teng taqsimot bo'yicha taqsimlanadi hujjatlar va ijroga kirishiladi. 62 ta tashkilot bilan integratsiyalashgan va soddalashtirilgan Light maxsus dasturi orqali faoliyat yuritib kelmoqdamiz. Ijro hujjati kelib tushgandan boshlab maxsus dastur o'zi ishni olib boradi, ya'ni inson omili qatnashmagan holda ijro ishini qabul qiladi. Fuqaro haqida barcha ma'lumotlarni o'zi o'rganib, elektron tarzda barcha kerakli so'rovlarni yuboradi. Undiruv ham masofaviy tarzda amalga oshiriladi. Bu dasturning qulayligi shundaki, fuqaro sarson bo'lmasdan to'g'ridan-to'g'ri o'zi maxsus ilovalar orqali to'lovni amalga oshirish imkoniyatiga ega. Ya'ni fuqaro biz bilan bog'lanilganda unga hujjat bo'yicha kerakli barcha tushunchalarni beramiz va u ilovalar orqali to'lovni amalga oshiradi. Gulnoza Achilova 8 yildan buyon ushbu sohada ishlab kelmoqda. Bugungi kunda u davlat ijrochisi sifatida o'z bilimi va tajribasi bilan sud va boshqa organlar hujjatlari ijrosini ta'minlash, fuqarolarning huquq va manfaatlarini himoya qilish, adolat ustuvorligini ta'minlash yo'lida o'zining munosib hissasini qo'shib kelmoqda. Bu sohani tanlaganimda hech ham afsuslanmayman. Sababi jamiyatda qonun ustuvorligini ta'minlash, fuqarolarning huquq va manfaatlarini himoya qilishda erkaklar bilan teppa-teng xizmat qilib kelmoqdamiz. Bundan faxrlanaman. Oilaliman. 4 nafar farzandim bor, 2 nafar nabiram bor. Ham oilani, ham ishni eplab kelmoqdaman. Kasbimni yaxshi ko'raman.
Bugungi kunda Majburiy ijro byurosi viloyat boshqarmasida xodimlarning munosib tarzda mehnat qilishlari uchun zarur shart-sharoitlar yaratilgan. Kadrlar siyosatida gender tenglik masalalariga alohida e'tibor qaratilgan. Boshqarmada xodimlar uchun alohida ish kabinetlari ajratilgan. Kichik kutubxona tashkil etilgan. Mazkur kutubxonada 300 dan ortiq badiiy asarlar hamda sohaga oid kitoblar o'rin olgan bo'lib, xodimlar bu yerda bemalol turli kitoblarni mutolaa qilishlari, zarur ma'lumotlardan foydalanishlari mumkin. Majburiy ijro byurosining viloyat boshqarmasi hamda uning tuman shahar bo'limlarida faoliyat olib borayotgan ayol xodimlar doimiy e'tiborda. Ular orasida yuksak darajada rag'batlantirilgan va turli mukofotlarga sazovor bo'lgan ham ish faoliyati, ham oilasi bilan o'rnak bo'lib kelayotgan xodimlar ko'pchilikni tashkil etadi. Yaratilgan bu qulayliklar, ko'rsatilayotgan e'tibor va rag'bat esa ish unumdorligi va samaradorligini oshirish uchun xizmat qilmoqda. Majburiy ijro byurosida xotin-qizlarga zamonaviy va qulay mehnat sharoitlarini yaratish, ularni kasbiy o'sishiga va hayot sifatini yaxshilashga katta e'tibor qaratilgan. Byuroda gender tenglikni ta'minlashda hamda ularning huquqlarini himoya qilish uchun xavfsiz va samarali ish muhiti yaratilgan. Bundan tashqari xotin-qizlarning salomatligini himoya qilish, ular uchun ish joyimizda yuqori sanitariya va xavfsizlik standartlariga rioya qilinadi. Ayollar uchun tibbiy sug'urta olish, sog'liqni tekshirish va o'z vaqtida tibbiy yordam olish imkoniyatlari bilan ta'minlangan. Shuningdek, tizimda teng huquqli mehnat sharoitlarini yaratish orqali xotin-qizlar erkaklar bilan teng ravishda lavozimlarga tayinlanishi, rahbarlik pozitsiyalarida ishlash imkoniyatlariga ega. Elektron dastur orqali masofaviy o'quv dasturlari taqdim etib boriladi. Byuro organlari faoliyatini yanada yuksaltirishda munosib hissamni qo'shishni o'z burchim deb bilaman va byuro xodimlari safida ekanligimdan faxrlanaman. Bugungi kunda Majburiy ijro byurosi viloyat boshqarmasi tomonidan fuqaro murojaatlarini o'z vaqtida o'rganish, zarur huquqiy tushuntirishlarni berish va hal etish ishlariga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida Majburiy ijro byurosi viloyat boshqarmasi tomonidan masofaviy hamda o'zaro muloqot jarayonlarida ko'plab fuqarolarning qarzdorlik to'lovlari bilan bog'liq muammolari o'rganildi, ularga huquqiy tushuntirishlar berilib, murojaatlarning tezkorlik bilan hal etilishida amaliy ko'mak ko'rsatildi. Ma'lumotlarga yuzlanadigan bo'lsak, joriy yilning 2 oyi davomida byuroning viloyat boshqarmasi hamda uning tuman shahar bo'limlari tomonidan ish yurituvdagi 408.653 ta 3.4 trillion so'mlik ijro hujjatidan 80.076 tasi tamomlandi va 756 milliard so'm mablag' undirishga erishildi. Shundan sud qarorlari ijrosi bo'yicha 38.249 ta 504 milliard so'mlik, davlat foydasiga 58.230 ta 335 milliard so'mlik, soliq qarzdorligi undiruvi bo'yicha 16.159 ta 248 milliard so'mlik va banklar foydasiga undiruv bo'yicha 3.686 ta 168 milliard so'mlik ijro hujjatlari tamomlandi va tegishli mablag'larni undirishga erishildi. Aliment undiruvlari bilan bog'liq hujjatlar ijrosini ta'minlash jarayonida 22.5 milliard so'm mablag' aliment oluvchi fuqarolarning plastik kartasiga o'tkazib berilishi ta'minlangan bo'lsa, 907 ta oila yarashtirildi. Alimentdan qarzdorligi bor bo'lgan 63 nafar ishsiz fuqarolarning bandligi ta'minlandi. 6 yildan beri tizimda xizmat qilib kelmoqdaman. Majburiy ijro byurosi boshqarmasida hamda tuman shahar bo'limlarida nafaqat xodimlar uchun, balki fuqarolar uchun ham bir qator qulay shart-sharoitlar yaratib berilgan. Ular uchun alohida kutish xonalari, qabul qilish xonalari, yorug' va hamma zamonaviy jihozlangan holda muloqot jarayonlarini olib borib, muammolarni hal etish choralarini ko'ramiz. Joriy yilning o'tgan 2 oy davomida tumanlar aro bo'limiga 1000 ga yaqin fuqarolar murojaat bilan kelishdi va yuzma-yuz ular bilan ko'rishgan holda ularga huquqiy tushuncha berib, qarzdorliklarini bartaraf etishga erishildi. Byuro zahmati faqat ijro hujjatlari ijrosini ta'minlash, qarzdorliklarni undirishdan iborat emas. Eng asosiysi hujjatlar ijrosi qanday ta'minlanayotganligida. Ochiqlik va shaffoflik bugungi kunning muhim talabi. Gulnoza Dilmurodova 8 yildan buyon Majburiy ijro byurosining viloyat boshqarmasida jamoatchilik bilan aloqalar va huquqiy axborot bo'yicha katta inspektor lavozimida ishlab keladi. Majburiy ijro byurosi organlari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar, undiruv jarayonlarini ommaviy axborot vositalarida yoritish orqali keng jamoatchilikni muntazam ravishda sohaga oid ma'lumotlardan xabardor qilib borish, ularning huquqiy savodxonligini hamda mas'uliyatini yanada oshirish kabi muhim vazifalarni ado etishda o'z hissasini qo'shib kelmoqda.
Xodimlarimiz kezi kelsa kechani kecha, kunduzni kunduz demay, qahraton sovuqda ham, jazirama issiqda ham sabr bardosh bilan fuqarolarimizning va ayniqsa voyaga yetmagan farzandlarning huquq va manfaatlarini himoya qilib, xalqimizga munosib xizmat qilib kelmoqda. Men byuro organlariga ishga kirib, prokuratura xodimi bo'lish qanchalik mas'uliyatli va sharafli ekanligini o'zimda his qildim. Bugungi kunda esa erkaklar bilan teng qatorda mana shu mas'uliyatli vazifani bajarayotganimdan faxrlanaman. Majburiy ijro byurosi axborot xizmatida faoliyat yuritish, byuro faoliyatini jamoatchilikka yetkazish, tashkilotning ijobiy imijini yaratish, ommaviy axborot vositalari bilan hamkorlik qilish, jamoatchilik, jurnalist va blogerlar hamda byuro o'rtasida ko'prik bo'lish, tanqidiy materiallarni zudlik bilan o'rganib munosabat bildirish bilan bir qatorda zamon bilan hamnafas bo'lish, ularning barchasi katta shijoat talab qiladi. Axborot makonida bizga qo'yiladigan eng birinchi talab bu ijodkorlik va tezkorlik. Sababi qarzdorlikni undirish uchun borgan byuro xodimini hamma ham xushlayvermaydi va aksariyat holatlarda qarzdorlar hujjatni chiqargan organga emas, balki davlat ijrochilariga o'z qarshiliklarini bildiradi. Gulnoza Dilmurodova oilali 2 nafar farzandning mehribon onasi. U ham oilasini, ham ish faoliyatini teng olib borayotgan harakatchan va mas'uliyatli xodimlardan. U shu vaqtga qadar respublika hamda xalqaro miqyosda bo'lib o'tgan ko'plab ko'rik tanlovlarda, dasturlarda ishtirok etib g'oliblikni qo'lga kiritgan, tashakkurnomalar bilan taqdirlangan. Hozirda mehnat faoliyati bilan birga Huquqni muhofaza qilish akademiyasida magistratura bosqichida tahsil olmoqda. Byuro xodimlari tomonidan amalga oshirilayotgan ijro harakatlarida deyarli barchasida o'zim ishtirok etaman, tasvirga olaman, ularga mos matn yozaman. Xullas, ko'rsatuvni boshdan oxirigacha tayyor holatga keltirib televideniyega uzataman. Sababi xodimlarning mashaqqatli mehnatini shu sohada ishlayotgan insongina chuqurroq anglaydi va xalqimizga yaxshiroq yetkazib bera oladi deb hisoblayman. Joriy yilning o'tgan 2 oyi davomida targ'ibotning bugungi kundagi eng ta'sirchan usuli bo'lgan ommaviy axborot vositalarida 260 marotaba chiqishlar tashkil qilindi. Kelgusida yanada faolroq bo'lishga, yangiliklar sari intilishga astoydil harakat qilaman. Men fuqarolarning huquq va manfaatlarini himoya qilib kelayotgan byuro organlari safida ekanligimdan faxrlanaman. Har bir tashkilot va idorada hammadan erta kelib tozalik va ozodalikni ta'minlovchi kasb egalari bor. Ular orasida bolalar. Fazilat Vohidova ham 20 yildan buyon ushbu idoraning tozaligiga, xodimlarning munosib tarzda ish olib borishlariga mas'ul bo'lib kelayotgan inson. Har kuni ertalab shu darvozadan kirar ekanman, avvalo baraka unumdorlik tilab darvozadan qadam qo'yaman. Xalqimizga shunday gap borki, tozalik bor joyga unumdorlik, baraka bor deyshadi. Bu esa bevosita bizning ishimizga bog'liq bu. Qancha toza, ozoda bo'lsa, xodimlar ham yaxshi kayfiyatda ishlashadi. Ishlar unumdor, toza, ozoda bo'lsa, kun davomida yaxshi kayfiyatda ish olib borishadi. Inson qaysi kasbga egasi bo'lmasin, o'zining kasbini yaxshi ko'rib, yaxshi sevib ishlash kerak. Shundagina o'zi ham baraka topadi. Men ham o'zim ishimni yaxshi ko'raman, yaxshi toza ish qilishga harakat qilaman, vijdonan ishlashga harakat qilaman. Chunki toza, ozoda, ko'rkin joyga ishlash odamning kayfiyatiga ta'sir qiladi. Bu ishning mas'uldorligiga ham ta'minlab beradi. Kim uchundir stol ustini artish ham oddiy tuyulishi mumkin, lekin u juda mas'uliyatli, buyumlarini ehtiyotkorlik qilgan holatda tozalaymiz. Lekin bu ishni ham o'zining mas'uliyati bor. Mehnat faoliyatingizda ishga kech qolgan paytingiz ham bo'lganmi? Ishga hech qachon kechga qolmaganman. Mana shuning o'zi ham ishimizning murakkabligini, mas'uliyatini bildiradi. Albatta, o'z ishiga mas'uliyat va vijdonan yondashgan insongina qilayotgan mehnatidan baraka topadi, rohat ko'radi. Bu samimiy va mehnatkash ayol ham o'z ishini yaxshi ko'rib, ana shu oltin qoidaga amal qilgan holda faoliyat olib bormoqda. Turmush o'rtog'im ustachilik bilan shug'ullanadilar. 3 nafar farzandimiz bor. Shu kasbda orqasidan turmush o'rtog'im bilan birgalikda farzandlarimizni o'qitib, uyli-joyli qilyapmiz. Uyga ham chorva bilan shug'ullanamiz, uyga bekor o'tmaymiz. Ishdan borgandan keyin bosh qaromonimiz bor. Shuning orqasidan ro'zg'or terbatamiz, yaxshi yashayapmiz. Turmushimiz farovon, yaxshi. Undan tashqari tomorqamizdan ham unumli foydalanamiz. Pomidor, bodring, ro'zg'orga kerakli oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtiramiz. Hovlimizda ham mevali daraxtlarimiz bor. Men shu yil ham ekdik yana. Pishiqchilik payti mevalar o'zimizdan chiqadi. Deyarli unday bozordan sotib olayotmaymiz. Mehnatimiz orqasidan yaxshi yashab kelyapmiz. Men mana shunday jamoada ishlayotganimdan xursandman.
Albatta, mana shunday ahil va inoq o'z kasbini chindan sevgan insonlar orasida ishlash, faoliyat olib borishning, jamiyat uchun mas'ullikning, adolat ustuvorligini ta'minlash ishlariga kamarbasta bo'lishning o'zi ham bu yerda faoliyat yuritayotgan har bir xodimga sharaf bag'ishlaydi. Soha rivoji va yurt taraqqiyotiga hissa qo'shishdek mana shunday mas'uliyatli vazifalarni ado etishda esa Majburiy ijro byurosi viloyat boshqarmasida faoliyat olib borayotgan ayol xodimlarning ham katta hissasi bor.